Qoshlari qarori, ko'zlari qarori, sevib qoldi. What the wow, nima mashina bu? Voy voy, BMW mi? Voy, man yoqtiradigan mashina BMW. Nahotki bizni qishlog'imizda BMW bor. Wow, endi bu mashinani men minmoqchiman. Qanday miniladi bu? Voy, eshigi qani, buni egasi kim ekan? Voy, dahshat BMW, menga BMW yoqadi. Sizgachi, Mersmi, BMWmi? Wow, balonni qaranglar, kallamdan kelar ekan. Wow, endi nima qilaman? Mazza qilib minish kerak buni. Egasi yo'q-ku. Voy, egasi men-ku. Voy, mazza! Xayriyat, bugun qishlog'imiz ancha tinch, hech qanaqa muammolar, o'g'rilar yoki qanaqadir g'alati voqealar bo'lmayapti. Va man mazza qilib yashayapman. Bilmasam, bugun nimaga bunaqa bo'lgani hayronman. Bu житель nimadir tepaga qarab o'tib ketdi, balki osmonda nimadir ko'rib qo'yandir. Osmonda qush ham yo'q hattoki. U nimani ko'rganiga man hayronman. Lekin balki ko'ziga ko'ringan bo'lishi ham mumkin. Mana o'sha ikkita житель nima qilyapti? Короче, nimadir qilyapti. Barchaga assalomu alaykum. Sizlar Johaning qaysi kanaldasizlar va qaysi kanal bo'lishidan qat'iy nazar tez kanalga obuna bo'ling, chunki bizni kanalimizga obuna bo'lmaganlar kirishi mumkin emas. Agar hozir mer sizni ko'rib qolsa, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, qishloqdan haydaydi. Shuning uchun tez pastga tushib obuna bo'ling, videoga like bosing va kommentariyaga nimadir deb yozib keting. Так, ana endi man doimgidek o'zimni shaxsiy ishlarimni qilishni boshlayman. Qishloqda bilasizlarmi nima qilinadi doim? Doim man shu fermadan boshlayman ishimni. Chunki mani 1000 ta obunachim yo'q. Agar 1000 ta obunachim bo'lsa, bunaqangi ferma ishlari bilan shug'ullanib o'tirmayman. Va man сразу yangi kuchliroq ishlarga o'tishni boshlayman. Mana bitta stulim bor, bitta. Doim ishlatmayman shu stulni. Mana bitta yer blok bor, mana shuni keragi yo'q menga. Так, stol. Voy, eshikni ichiga kirib yopib tashlabman, qaranglar. Kallani qaranglar dahshatligini. Так, ana endi fermada ishlayman biroz. Bu yerda sabzilar bor hamda boshqa narsalar ham bor, ko'ryapsizlarmi? Bu narsalarni man doim yig'ishtirib olaman. Kuniga 3 mahal desak ham bo'ladi, chunki judayam serhosil, короче, bu joy serhosil va narsalar normal pishyapti. Kartoshkada bir ikkita chirik, ya'ni yomon holatda pishganlari ham bor. Ularni ham olyapman, lekin bu gal chirik chiqmadi. Judayam ajoyib. Bu judayam menga foyda degani. Chunki agar chirik ko'p chiqadigan bo'lsa, bu чисто zarar bo'ladi. Zararsiz bo'ldi bu gal. Так, suvga bekor tushdim ertalabdan. Tushmasligim kerak edi. Mayli, endi nailoj. Shuncha hosil olgandan keyin bu uchun javob ham berish kerak. Xo'p, mana ana endi bu yerga kartoshkalarni ekamiz. Xo'p, mana. Так, sabzilar. Sabzilarni ekib chiqamiz. Xo'sh. Voy, yetmadi-yu. Ну ничего, mana. Так, yana qo'yamiz. Yana va bo'ldi. Всё, нормально, нормально. Menimcha, hammasi чётко bo'ldi. Judayam ajoyib bo'ldi. Так. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan, житель? Yaxshi, rahmat. Zo'rmisiz? Menda mashina bor, BMW. Yuring, ko'rsataman. Qanaqa BMW? Sanda BMW bormi? Да, keling, keling, ko'rsataman. Yo, what the? Rostdan sanda, manda yo'q narsa sanda. Qanaqasiga sanda BMW bor? Ey, aytganimni qiling, yuring. Vo, san namcha chiroyli житель san, qoshlaring qalin-qalin. O'zi chiroyliman. Ortimdan keling, BMWni ko'rsataman. Ha, bo'ldi, boryapman man hozir mana. Так, qayoqqa borishimiz kerak hozir? Ortimdan keling. Aha, так, ortingdan boryapman. San nima, mani aylantirib yuribsanmi? Yo'q, keling, keling. Yur, tezroq. Mana BMW. Qanaqasiga shu BMWmi? Ha, ko'rmayapsizmi? Ko'k rangdagi ajoyib BMW. Balonlari katta-katta. Oy, san jinnimisan? Qanaqasiga bu menga qarada. A, bu ayb sani ko'zlaringda ekan u, jinnivoy. Bu BMW emas, bu traktor. Yo'q, qanaqasiga traktor? Bu rostakasi BMW X3, X10, короче, qanaqadir. Ha, yo, san o'zingni qanaqadir doktorga ko'rsat yoki kimgadir o'qitib yubor. Qanaqasiga BMW bo'lishi mumkin? Bu mana rostok deb yozib qo'yibdi, bu traktor bo'lsa. Yo, bu o'zi ko'ryapsizlarmi, g'ilayroq ekan. Manimcha bu bizni qishlog'imizga adashib kirib qolgan. Bilmadim qayerdan kelib qolgan, nimaga kelib qolgan, uni endi o'zi biladi yoki boshqa odam biladi. Короче, так, брат, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, o'zing ham yaxshimisan? Aha, bo'ladi, rahmat. Hozir bitta житель cha yurgandi, yangi kelganmi qishloqqa, tanimadim man. Kecha adashib kelib qolibdi. Ko'zi qanaqadir g'ilayroq ekan. Ko'zi g'ilay? Va tentakmi deyman. Yo, unaqangi yomon o'y xayollarga bormang, brat. Siz odamlarni yomonlash yaxshi ish emas, shuni bilmaysizmi? Ha, bilaman. Короче, nima demoqchi edim, hozir eslab olay. Ha, u qanaqasiga bunday bo'lib qolgan, man tushunmadim. So'ramadingizmi? Ha, bilmadim, so'rab ko'rish kerak. Hozir so'rab ko'raman, keyinroq kelsang aytib beraman nimaga unaqa bo'lib qolganini. Ha, bo'ldi, brat, men unda ketdim. Borib o'zimni ishlarimni bilan shug'ullanib turaman. Ungacha siz so'rab qo'ying. Так, merni uyi emas-ku bu. Men merni yoniga borib kelay. Balki mer bilar, u qayerdan kelib qolgan yoki mer nahotki mer uyida bo'lmasa. To'xtanglar, eshikni ochib kiraylik. Uyida yo'q mer. Hayronman. Balki qayergadir ketib qolgandir yoki yana dam olishga. Doim dam olishga ketib qolaveradi. Ya'ni balki bu gal ham dam olishga ketgandir. Yaxshisi borib o'zimni ishlarim bilan shug'ullanay. Ungacha ana Jitel tog'a anig'ini bilib turadilar. Xo'sh. Yaxshi va bo'ldi. Yetadi. Bugunga mana shuncha o'ynaganim yetadi. Ko'p o'ynab qo'ydim. Так, ana endi ko'chaga chiqib bir aylanib kelay. Ana brat, ana yangi kelgan Jitel haqida ma'lumot to'plagan bo'lsa so'rab kelishim kerak. Qayerdan kelib qolgan, nima bo'lib kelib qolganiga tushunmayapmiz biz hozir haliyam. Да, brat, aniqladingizmi narsalarni? Ha, aniqladim. Короче, u kecha bitta mashina o'tayotib, uni do'stlari tashlab ketib shu yerga. U yoshligida, короче, otasi osmonga otgan ekan. Короче, 4 marta otgan ekanda, 3 martasi ushlab olgan ekan. Bittasiga uchib ketgan ekanmi? Yo'q, jinnimisan, yerda tortish kuchi bor-ku. Aytgancha, да, demak, otasi uni 4 marta otgan, 3 martasiga ushlab qo'ygan, 1 martasiga u потолок ka yopishib qolganmi? Voy, dabbamisan, u yerga tushib ketgan. Ha, да, endi tushundim nima bo'lganini, brat. Mana urug' topib qo'ying, sizga kerak bo'lar, bilaman. Короче, mayli unda man borib o'zimni shaxsiy ishlarim bilan shug'ullana qolay. Ha, mayli, ehtiyot bo'l, u jinni deyishyapti. Nimadir bo'lib qolsa agar, короче, nimadir bo'lib qoladi. Ha, tushunarli. Mayli, brat, unda. Lekin nimaga bunaqa qilyapti bu житель? Стоп. Mana o'sha житель. Ye. Mani uyimning yonida nima qilyapti bu? What the fuck? To'xta, kuzatish kerak asta-asta. Voy, meni uyimga kirib ketdi. Стоп. Yo'q, стоп. Voy, житель cha, jinnimisan? Mani uyimga san nima qilyapsan, oy ahmoq? Brat, iltimos, uyingizda 5 minut yashang, meni uyim-ku bu axir. San toza jinni ekansan-ku. Qandaysiga sani uying bo'ladi bu? Mani uyim-ku. Turga qol, meni uyim-ku bu. Ya, ya asabimga tegma, chiq uyimdan chiqib ket. Hozir o'ldirib qo'ysam, lekin yomon ish bo'ladi. Mayli, hazillashdim. Bo'pti, yo'qol. Bu jinni bo'lib qolganmi? Rostdan jinni-ku bu. Jinnixonadan qochib kelgan, bilmayman. Короче, так, Telegramga kiraychi. Telegramga yangilik kelibdi, так ko'ramiz. Короче, shahar jinnixonasining 19-xonasidan jinni qochib ketibdi. Iltimos, jinnini ko'rganlar bo'lsa, xabar qiling. Biz o'zimiz uni olib kelamiz, qaytarib jinnixonasiga. Короче, jinnilar haqida gap ketgan ekan, bitta latif aytib beraman. Короче, bitta jinni, u jinniligini jinni, короче, aytmayman, bo'pti, sog' bo'linglar. Wow, dahshat yangiliklar. Demak, bu jinnixonadan qochib kelgan. Voy, iflos. Mayli. Unda xabar berib o'tirmayman, shunchaki uni jinnilikdan qutqarib qo'ymoqchiman. Так. Xabar yozamiz. Men uni o'lgan holatda ko'rib qoldim. Menimcha jinnixonada boshqa jinni olib qolaveringlar o'sha xonasiga. Так, bo'ldi. Всё, нормально. Ana endi men uni bitta izlab kelayda, agar topa, voy, nima bo'lyapti? Так, topa olsam o'ldiraman. Chekkaroqqa bo'lsa, iloji bo'lsa yaxshi bo'lardi. Житель lar ko'rmasin uni o'ldirganimni. Mayli. Voy, братан im. Mana unga qarab nimadir qilyapti, brat. Так, mer haliyam kelmabdimi? Yo'q, haliyam kelmagan, hayronman. Mer kelganga hatto merga aytardim, balki o'ldirish niyatidan qaytardim. Yoki yo'qmi? Tamam, братdan so'ray qayerga ketdi degan. Brat, yaxshimisiz? Короче, anavi jinni житель qayerga ketdi? Bilmadim, seni uyingni atrofida aylanib yurgandi. Doim o'zi meni uyimni atrofida aylanyapti. Tushunmadim, nima deyapti u, nima qilyapti? Ha, u seni uying deb, meni uyim deb o'ylayapti. Ya'ni meni emas, o'zini uyi deb. Ha, shunaqa deng. Tushunarli, tushunarli. Demak, hozir, так, man nimadir o'ylashim kerak. Так. Nima qilsam ekan? Bilmadim, menimcha o'ldirib yubor, chunki judayam jinni u. Aha, tushunarli. Так, nima qilsam ekan? Стоп, mani uyimning oldida yuribdi yana. Yana yuribdi. Ana, так, to'xta, to'xta. To'xta, как раз uyimni ichida o'ldirsam hech kim bilmaydi. Voy, yaramas, man sanga uyimga kirma deganmidim. Hoy, manga qara. E, tura ol, meni uyim-ku. E, san rostdan ham o'zi asab ko'nyapsan. Nima, sen meni o'ldirmoqchimisan? Ha, o'ldiraman sen, chunki judayam yomon jinnisan. Yo'q, men jinni emas, sen jinni. Ey, asabimni buzding san. Bo'ldi, всё, jinni degan narsa yo'q endi bizni qishlog'imizda. Shuning uchun, короче, jinnilikka soqmaslik kerak odam o'zini yoki jinni bo'lmaslik kerak. Короче, bizni qishlog'imizda jinnilarga joy yo'q. Короче, o'lim jazosiga hukm qo'ran bo'lmasa, bu yerga nima bo'ldi? Voy, men tushunmay qoldim. Nima bo'ldi? A, mayli, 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 mayli. Nima bo'lsa bo'lsin. Muhimi, qishlog'imizda jinnilar yo'q. Kanalga obuna bo'lishni unutmang, jigar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.